Aftunkor O'zbekiston ijodiy guruhimiz bilan Toshkent viloyatidagi Chotqol davlat biosfera qo'riqxonasi bo'ylab safarimizni davom ettiramiz. Qo'riqxona xodimlariga ergashib, butazor oralab ketayapmiz. Hamrohlarimiz shu yaqin atrofda to'ng'izlar bo'lishi mumkin, deya shovqin solmasdan yurishimiz kerakligi haqida ogohlantirishdi. Ularning ortidan hammamiz hushyor tortdik. Hozir yovvoyi to'ng'izlarni joyiga boramiz, ko'p uchraydigan joylariga boramiz. Qani ketdik, sekin borib kuzatamiz u yerlarini. Ko'ramiz, bo'lsa. To'ng'izlar shunaqa to'qayzor joylarda bo'ladimi? To'ng'izlar ko'proq shunaqa balki to'qayzor joylarda ko'proq bo'ladi, kiriydi. Suvli joylarda. Bular asosan nimalar bilan oziqlanadi? Shu qo'rqigan narsaning o'tolan, uydiz, olma-qolma, meva-sevalar. Hamma narsa uni yuradi. Qozoni o'lib turib go'shtlarini yuradi. Yo'q, ha? Farq yo'qmi? Farq yo'q. Sizlarga ham bir qanidir quvgan holatlar bo'lganmi? Daraxtdagida katta to'ng'iz yotgan bo'lgan. Yotgan bo'lganda inspektorimiz borib qolgan oldiga. Borib qolgan vaqtda yovvoyi to'ng'iz tashlanib qolgan. Tashlanganda qochib quvganda endi otasidan. Quvganda daraxtga chiqib ketib qolgan. Daraxtga chiqqandan keyin ishdan qaytib ketgan ekan. Odamga ham shundan tashlanib qolardi. U ana ko'ryapsizmi? Yirtqich bo'lmasa-da xavflilik darajasi bo'yicha ayiq va bo'rdan qolishmaydigan to'ng'izlar. Yomon tomoni ularni qalin butazorlar orasida oldingizdan chiqishini payqamay qolishingiz mumkin. Bahorda erkaklar bilan urg'ochlari birga yurmaydi. Bolalarini qandan keyin kuz payti keladi, qo'shish mavsumi, har bir narsani qo'shish mavsumi bo'lganda, uni ham mavsumi kelgan paytda erkaklari qidirib topadi. Yana keyin qo'shilish bu qishim bilan birga ishlaydi. Ona cho'chqa o'zi alohida chiqadi, chunki biladi bolalar tug'ilishini. Alohida chiqib o'ziga joy tayyorlab, o'shga harakat qilib, uzoqqa bormaydi joyida, atrofda yurib, keyin bolalar tug'iladi. Bolalar tug'ilgandan keyin 10-15 kun atrofida, uyani atrofida yuradi. Bolalarni chiqarmaydi, chiqarsa kichkina tug'iladi, chiqqan bolalari. Sal o'ziga yaxshi bo'lgandan keyin sekin-sekin atrofda moslashtirib o'rgatadi uni ham. Aylantirib, sal uzoqroq aylantiradi, keyin aylantirib, keyin yuradi. Demak, ularni uxlayotgan joyi doim bitta bo'ladimi yoki? Tug'ilish paytida bitta bo'ladi. Tug'adigan paytda, ko'payish mavsumida bitta bo'ladi. O'rganguncha atrofga. O'rganguncha atrofga, keyin bo'ldi, keyin o'rgang bo'lgandan keyin u boshqa joylarda ham boshqa joylarga o'tib yuraveradi. Asosan ona to'ng'iz qariydi, ona to'ng'iz himoya qiladi qo'rqoq qatardan. O'sha paytda odam bilmasdan borib qolsa, bolalar bor paytda oldiga borib qolsa, juda qattiq hujum qiladi. Odam bilmay borib qola, qalin ichida bo'lib qolsa, shu paytlarda ko'proq hujum qiladi odamga. Hech narsadan qo'rqmaydi ham bolalar uchun, hamma narsa bolalarning bari himoya qiladi, shuning uchun bolalarni himoya qilib odamga ko'proq tashlanish holatlari o'sha yerda kuzatiladi. Paytlarda. Bolalari erta bahor tug'ilsa, sentyabrlarga yaxshi bo'lib voyaga yetadi sentyabrlargacha. Terisida yog' qatlami qalin bo'lganligi uchun ham unga azob beradigan hasharotlar ko'p bo'ladi. Ulardan qutulish maqsadida to'ng'izlar ko'pincha balchiqqa dumalashadi.
Aka biz to'g'izlardan mana bu xavfsiz ro'yoga chiqib keldikmi o'zi? Ha, hozir to'g'izlardan xavfsiz ro'yodamiz. To'g'izlar maroq yuribdi, qalinda baqoli ichida. Endi agar mavodi bizlar sezib qolsa, bu yoqqa chiqib kela olmaydi, ha? Bu yoqqa tashga chiqa olmaydi. Qattiq holim keldi. Bu darada oila qancha hududga egalik qiladi to'g'izlarda? Bir to'yda ikkita guruhga yuraveradi. Ikkita katta daradan. Ikkita katta guruhga yuraveradi. 10-15 guruhga. Rangi mavsumga qarab o'zgaradimi, o'zgarmaydimi? O'zgaradi. Qanday ranglarda bo'ladi? Yozdan kun rang rangga kirib ketadi. Bahor paytida juning o'sgan qoramtir rang bo'ladi. Qishda o'sha qoramtir mavsumiga bo'ladi. Juning uzun uzun, o'zi qishki mavsumga moslashib junlar uzun uzun bo'ladi. Tog'lardagi qaysi joylargacha ular chiqib borib yashaydi? Tog'larda juda balandga chiqmaydi uchun, o'sha asosan tog' soylarida ko'p bo'ladi. Baland joylarga ko'p chiqmaydi. To'g'izlarning bamayli xotir oziqlanishiga xalaqit qilmay oldinga ketdi. Qoraroq joyda. Bu qoraroq nima edi aka? Mumiyomi? Mumiyoni ham yeydi kiyiklar, o'sha o'tib-o'tilat deganda shunaqa paytlarda yalaydi, lekin ko'p yalaydi. Mumiyoni kuzatuv davomida ko'rganmiz-a. Kiyiklar ham 2 metr, 3 metr sakraydi balandlikka. Pastlikka ko'proq sa. Mana shu zovlardan ham odam yura olmaydigan toshlardan kiyiklar qiynalmay, muammo bo'lmaydi ularga. Odam buyoqlari o'sha moslashgan. Tekis tosh bo'lsa ham, qiyalik tosh bo'lsa ham o'toladi. Oyog'i ininsa bo'ldi unga. To'xtab turmaydi yomon joyda. Shunda oyog'i tiya-tiya o'tib ketaveradi. Tezlikda chaqqon. Asosan kiyik mana shu zov toshlarga ishonadi-da. Uyi shu joylarda. Mana shunaqa joylarda chiqsa yotadi. Xavfsiz qiladi o'zini. Xavfsiz bo'ladi. Ko'p narsadan xavfsizda. Kiyikdan boshqa narsa tusha olmaydi ko'p toshlarni ichiga. Sibir tog'i ichkilarining rangini. Sibir tog'i ichkisi u ham bahorda ustilari ozg'in bo'ladi, jun tashlash mavsumi bo'ladi, sariq rangda bo'ladi. Sekin-sekin vaqt o'tishi bilan ana shu yer rangi moslashib boraveradi. Uncha-muncha qaragan odamda bilinmaydi ham. Yer rangidan bo'ladi rangi. Sarg'ish bo'ladi, keyin sekin-sekin qorayib, o'tlar qurigan sayin o'sha rangiga moslashib boradi. Moslashuvchi. Daryolardan suzish qanday bo'ladi? Daryolardan suzadi ham, sakrab ham o'tadi. Sakrab o'tadi. O'rta-o'rtasida toshlar chiqib turgan bo'lsa, unga muammo emas. 4 metr, 3 metr, 4 metrdan sakrab o'tib ketadi. Ularda shohi erkaklaridagi juda katta bo'ladi. Katta bo'lib ketadi, lekin 1 metrgacha yetadi. Xalaqit bermaydi. Yo'q, xalaqit bermaydi. O'z muvozanatini saqlab olib yuradi. Daraxtlardan o'tsa ham sekin. Daraxt ko'proq daraxt bor joylarda ko'p ham yurmaydi, o'zi ochiqlarda yuradi.
yaproqlar borlar, kattalar. Biz yuqori qismimizda ko'p joylarda daraxt yo'q, ochiq joylardan iborat. Toshlarda yurganda ham o'zi muvozanatni bilib olib yuradi. Unga hech qanaqa xalaqit tug'dirganini hech ko'rmaganmiz shuncha yil faoliyatimizda. Nimaga shu erkaklari, takalari juda baland qorli joylarga chiqib ketadi? Shamol bo'ladi, suvun yo'q. Shuning uchun ko'proq baland joylarga, qorga yaqinroq yuradi. U yerda pashshalar, har xil hasharotlar yo'qda, tinch bo'ladi. Masalan, ko'mkuy bo'ladi, o'tulanlar. Shuni hisobiga ular balandroqqa chiqadi. Hozir sizlarda Sibir tog'i ichkilarining soni qancha ekan? Bizda Sibir tog'i ichkilarining soni 300-400 taga boradi hozir. Shu atrofda. Bu vaqtga kelib qorin ham ochdi. Tasodifni qarangki, yurib-yurib Maymun jonzorga kelib qolibmiz. Undan mazza qilib yeb qorinni aldadik. Maymunjonlar chiroyligini mana shu soy yapalar ko'chaga chiqishda ko'rdikki, butun qirg'oq bo'yida mana shu o'simlik o'sar ekan. Chunki bu o'simlik namlikni ham yaxshi ko'rar ekan. Hattoki o'rmonzorda ichkarisiga qarab ketishda ham tog'larga chiqib ketishga mashhur. Yon yerlarda namlik yuqori bo'lgan joylarda ushbu o'simlik o'sar ekan. Barglari ham bir qanday tikanchalari bor ekan, o'sha qirmashib chiqib ketaverar ekan daraxtlar atrofida, tagida. Nordonroq bo'lib biram mazali ekan. Ushbu o'simlikning mevasi hamroqlarimiz aytishuncha ayniqsa qon bosimi bor odamlarga juda ham foydali. Bizning mana bu ikki hamrohimiz jonivorlarni va o'simliklarni kuzataverib, olimlik darajasiga ham yetib qolibdi. Keling, qorin to'ydirish asnosida o'rmondagi o'simliklar haqida ana shu ikki hamrohimiz aytib bergan qiziqarli ma'lumotlarni ulashsak. Mana shu o'rmonzorda ayrim o'simliklar bargini hasharotlar yeyishni boshlaganda, o'zidan zaharli modda yoki badbo'y hid chiqarar ekan. Bu esa hasharotning o'sha o'simlikdan qochishiga sabab bo'ladi. Ayrim turdagi o'simliklar esa bargini biror hasharot yegani kelganda, ana shu hasharotning kushandasi bo'lgan boshqa bir hasharotni jalb qilish uchun o'zidan xushbo'y hid chiqarar ekan. Shundan so'ng o'sha chaqirilgan hasharot kelib, o'simlik bargidagi kichik hasharotni yeb qo'yar ekan. O'simliklarning o'z-o'zini mudofa qilishda ishga soladigan uslubiga qarang. Qiziqa? Bizi korxonamizda 9 ta ilmiy xodimlarimiz bor. Bularning hammasi o'zlariga yuklatilgan ilmiy mavzulari bor. Ana shu ilmiy mavzular bo'yicha vaqti-vaqti bilan dala sharoitida ishga kelib, o'zlariga kerakli ma'lumotlarni yig'adi. Hozirgi paytda Shotqol davlat yasoqlari korxonasi hududida tarqalgan nemis so'rini biz qiyosiy xaritalash bo'yicha bir ilmiy xodimimiz ilmiy ish bajaryapti. Bu yil 3-chi yili, bu yil tugatadigan vaqt keldi. Bu yil yakuniy hisobotini beradi. Yana bir ilmiy xodimimiz ana shu Shotqol davlat biosfera xonasidagi daraxt va butazorlarni zarar kunandalari bilan shug'ullanadi. Yana bir xodimimiz dorivor o'simliklar tarqalish hududi bo'yicha ish olib boradi. O'tgan yili botanika instituti kelib bizda o'simliklarni boshqatdan qaytadan hisobdan o'tkazib o'tishdi. Hozir bizga yakuniy hisobot bergan ana shu bo'yicha bizda o'simliklar turini 70 ta oilasiga mansub 770 ta tur tashkil qiladi deyilgan. Bu yuksak o'simliklarimiz. Bo'rilar oxirgi paytda bizda juda ham ko'payib ketyapti. Hozirgi oxirgi sanog'imizda bizda 25 ta bo'ri hisoblandi. O'tgan yili bundan ham ko'proq, 35 ta hisoblagandi. Bu yil bahorgi sanog'imizda 25 ta hisobga olindi. Bu ko'p. Endi kiyiklarni kuzatamiz. Oldin ularni topishimiz kerak. Shu niyatda toshlarning yuqorisiga chiqib ketdik.
Qo'riqxona xodimlari bu yerlarni nazorat qilaverib, har bir jonivorning xatti-harakatini o'rganib olishganda mana hozir ham kiyikni topib berishdi. Ammo u tashqi ko'rinishidan Sibir tog echkilariga o'xshamayapti-da. Abdurahim, 50 kun deymanda qarasizmi? Ikkita. Endi dismi? Yemliği mi? Nemi de o kiyik de bolası mı? Yok. Başka. Ha? Kiyik yemez. Bu yamuşalar oylası yemez. Lekin yemlik değil adı. Ha kurdu. Diğer ki bir top açı mı diyeyim ben? Ha. Nasıl şoka baktı? Yemliği mi? Sen anlar olmasın. Halkılı da ok götem diyor bazıları. Yemliği için ne kadar mesele diyeyim. O kendi canavar oldu. Ayaklar uzun uzun bir kez. Ayaklar uzun, arka tamamı ok buladı da. Şunu kısabı ki halkıları da ekledi, ok tuttu. Bizi yedik. Bize de kamera uçuruydu. Barlık yok ama sonra yürüttü. Bize de korkunamızda. Niye sizler de kamera uçuruydu? Bir de şu biz özümüz tahminimizce korkup buladı da. Korkup bugün kısabı ki onun ayakları uzun uzun ki. Qachganda qorga ko'proq botib qolib shu bo'rilar, nimalar ko'p oq qo'yadi. Shuni hisobiga bizda kamroq bo'lsa kerak deymiz. Lekin bor, bu kamroq boshqa nimalarga nisbatan. Bu qaysi hududlarda ko'proq berdi? Qaysi hududlarda ko'proq? Shu qo'ng'ir yonbag'irlarda, yo zinoso deymiz shu yonbag'irlarda bor. Pastda yuqorida bo'lmaydi bular. Kikka o'xshagan emas, kikdan pastroq o'radi bu. Demak, ular asosan mana shu pastroq tog'larda qorkam bo'lgan deydi. Qorkamroq, keyin qalinroq joylarda ko'proq yuradi. Yillikka qalin joylar mana ko'proq. O'tli joylar kerak. O'tli joylar kerak. Ochiq, yalangliklarda ko'p yurmaydi u. Nega? Qalin joylar. O'zini ko'proq himoya qilishga qalin yaxshiroqda. U oyoqlar uzun bo'lgancha tez yuradi-da undan. Tez yuradi. Aytishlaricha, masalan, yugurgan paytda bir sakraganda 6 metr, 8 metr geçe düşer deydi. Yok ha? Haa, burada sakıragın. Ayağlar uzun da ona. Yine kaysi hudutlarda uçuraydı? Parkent tuğlayatını diğerli bu hudutlarda var, tağlı hudutlarda. Yavay halette? Yavay halette var. Aksavata çayımızda var. Burkona da var. Yine ya da Boşkıl soyda var. Çok uçuraydı. Asasen kopra kalıncaylarda uçuraydı. Birinci mertte mi görüşün buna hocam vardı? 50 gizem kurum yok aldı ki şimdi. Ortaya aşkı, salkı razı kıdırın. Salkı razı kıdırın, kalla narsların yatadıken paytı bu oldu şimdi vakti. Günahımız oldu da, çek otarılıp kızıgen sayın, hayvanlı kuruş kıyınlaşadı şimdi bir ara gel. Ben hiç geçe dam oladı. Ne oldu şimdi bizden kitap olamız şimdi? Şimdi. Kelgan yo'limiz bo'ylab boshpanamizga yetib keldik. Ertalabki nonushta bilan tushlikni bitta qilib, qorinni to'qlab, narsalarni yig'ishtirib, endi ketamiz deganimizda kichik bir muammo chiqdi. Otlarimizdan biri yo'q. O'tlash uchun uzoqroqqa ketib qolgan shekilli. Ancha qidirdik. Nihoyat soyning narigi tomonidagi serot joydan topib keldik. Topildimi ot? Mana otim oldiga keldi mana. Bitta sherigimiz qo'riqxona xodimi bir 2 soatcha bo'ldi. Soyni tepa tomonga qarab ketib, endi bu akamiz balkim shu qamishzorga o'tgandir, shu yoqdadir deb birov borib keldir, qarasak-ki shu yerda ekan. Keyin narigi tomonga kechib o'tib, o'zi mana olib keldik. Endi xudo xohlasa, bu otni egarlab, yana 1 soatlardan keyin yo'lga tushamiz.
Aka suvlaringiz lekin juda ham zo'r ekanda. Sovuqligi ham bir me'yorda ekan. Mana shu suvlar qayerga borib qo'shiladi? Choyvoq suv omboriga borib qo'shiladi. Bizni qo'riqxonadan 30 ta asosan qurmoqlar chiqqan. Terakli soy, Zindon soy, Buraxli soy, Yevachli soy, Toshkeskan soylar tashkil qiladi. Shu soylardan chiqqan suv hammasi borib Choyvoq suv omboriga qo'shiladi. Shulardan qaysi birlarda baliqlar bo'ladi? Qanday baliqlar bor? Bu yerda marinka bor, shu suvda bo'ladi marinka bilan. Keyin chuqur baliq bor. Chuqur baliq, ikki xil baliq bo'ladi asosan bizda qo'riqxonamizda. Toshkeskan soyda ham bo'ladimi? Toshkeskan soyda baliq bo'lmaydi. Nega? Nimagaligi suv sovuq bo'lsa kerak deb taxmin qilingan. Toshkeskan soyda baliq bo'ladi. Qolgan soylarda bor. Hozir eng suvi kamaygan paytda, bahor paytida suv juda ko'p bo'ladi. Har bir soydan deyarli shuncha suv chiqadi bahor paytida. Hozir qorlar yerib yo'q bo'lgan paytda. Xurjinlarimizni otlarga yuklab ortga qaytdik. Kelishdan ko'ra ketish nihoyatda qiyin bo'lmoqda. Yo'lda otlarga dam berib qoldik. Mana hozir davonni o'rtasiga kelib qoldik. Qaychi yo'li bu. Hozir balandlikka ko'tarilgan joyga boramiz. Hozir tepa ozgina chiqqanimizda bir tekislik bor. Shundan keyin ko'tarilish boshlanadi. Mana o'shandan chiqib olsak, Arab zarik. Keyin u yog'iga qarab davonni spustga tushish joyi. Qaychi. Qayta o'rganib tushadigan joyimiz. Kelishda ko'tariladigan joyimiz o'sha bo'ladi. Hozir 1.5 soatda 1.5 soatlarda borib qolamiz, xudo xolasa manzilga borib qolamiz. Otlar ozgina dam olsa endi. Ha, shuna bir soat, 1.5 soat dam olsin, otlab keyin yurishni davom qilamiz. Davonlar oshib manzilimizga ham yetib keldik. Otlarni egalariga topshirib, do'stlarimiz bilan xayrlashdik. Yaxshi keldingmi, Shofos? Yaxshi, yaxshi. Yaxshimi, yoqdimmi, to'g'ri? Otlarizga gap yo'q aka. Ha, endi otlar endi ketdi o'rganganda hammasi shu necha yildan beri davlat nazirlari, qo'riqlash xodimlari buni qatnaydi har yil. Har 15 kunda seminar bo'ladi. Bemalol kelsanglar bir biror hafta ko'l olamiz. Polat degan joyimiz bor, Toshko'pir degan joylarimiz bor. O'tta endi bemalol biror hafta yurish kerak o'tta. Otlar bilan 24 ming aylanib chiqish kerak. Bir 4-tami 5-ta qavat-qavatiga ko'l bor edi. 4000 metr balandlik. O'zlarini bir suratga olib, shuni qisqadilar. Bo'ldi, albatta, xudo xolasa hali kelamiz. Sizlarga oq yo'l. Rahmat. Yaxshi bo'lasizlar. Omadingizni bersin. Yaxshilikda ko'rishaylik. Rahmat aka sizga. Otlar uchun ham sizlarga oq yo'l, yaxshi sog' salomat deb o'ylaydi. Alloh aka. Sizga ham omad, sizga ham yaxshi to'linglar. Sizga ham rahmat, do'stim. Buni ham olib qo'ying bir. Sog' bo'ling. Aka kutib charchamadingizdan berdi. Yaxshi, rahmat. Qanday? Qoldinglarmi yaxshi? Ha, yaxshi. Zo'r joylaringizni ko'rdik aka. Yaxshi. O'zi borguncha o'zi tayyor bo'lib, "An shu qo'rxonam, shu qo'rxonam" deb so'rab borsa, "Yo, hali qo'rxonaga kelmadik." Sal bizana shu haligimiz uzoqroq-da. Mashaqamiz kelib. Yo, uzoq bo'lgani bilan baribir hamma joy chiroyli ekan-da, yo. Endi buni uzoqroq bo'lgani ham yaxshi-da, ana bu aholi xalqdan uzoqroq, hammasi joy-joyida-da. Aholiga yaqin bo'lsa, harakat tabiatni biz uradi. Tabiat bizni. Endi biz ham tezroq borib Toshkentga yetib olsak, bo'ldi, omadingizni bersin. Mashina qadam montajlari xudo xolasa. Shu bilan bizni Toshkent viloyatiga amalga oshirgan safarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi biz hammamiz ortimizga qaytamiz. Mana shu 4-5 kunimiz juda ham ajoyib, go'zal joylarni ko'rdik. Sayyohlar uchun
ajib ajib manzillar yaratilgan ekan, hali yangi yo'nalishlar ochilib, o'zi asfaltlar qurilib, sharoitlar ham yaratilayotgan ekan. Faqat mana bu akamdek va boshqa mahalliy aholi iltimos qilib qolganidek, mehmonlardan bitta narsa talab qilinadi, bu sayyohlik madaniyati. Chiqindilarni olib tashlamaslik, o'simliklarga zarar yetkazmaslik. Ana shunday bo'ladigan bo'lsa, ona tabiatimiz shu go'zallikdan uzoq vaqt bahramand bo'lamiz, ha? Biz endi buni kelajak avlodga saqlashda endi mana masalan muzeyda ko'rmasin yo biron bir televizorda ko'rmasin da buni tabiiy o'z holatda nima deydi tirik holatda ko'rgani yaxshi-ku. Ya'ni maqsadimiz shu kelajak avlodga asrash. Ko'rsatish. Yurtdoshlar, tabiatni asraylik, undan uzoq vaqt bahramand bo'laylik. Siz azizlar bilan esa yurtimizning mana shunday go'zal go'shalarida ko'rishguncha xayr bo'lsin. Sog' bo'lasiz. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Xo'p.